Ketyaptimi? Bo'lajak kuyovingiz uchrashuvga taklif qildi. O, yoshlar, yoshlar. Men ham bolaligimda rosa uchrashuvga chiqardim. Qora jimjimador ko'ylagim bilan. Qayerqa borar ekan? Restoranga. Ha, restoran. Oh, ay, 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 ay. Kel, kel deganda kelmading, oshiqligimni bilmading, meni nazarga ilmading. Bor, boraver, men bormayman, bo'lgin menga yor demayman. Kel, kel desang men kelmadim, oshiqligingni bilmadim, bilmay nazarga ilmadim. Bor, bor dema, men bormayman, o'zgani men yor demayman. Boqsam Yo'q, restoran bo'lmaydi. Xo'p, unda parkka olib borsin. Park yaxshi, ana parkka olib borsa bo'ladi. Men ham bolaligimda alipikani kiyib olib. Велит январская вьюга, вели мне хлещут упруго, и звезды мчатся по кругу, и шумят города, не видят люди друг друга. Stop! Ha, tinchlikmi, adasi? Bo'lmaydi, parkka olib bormasin. Mayli, unda konsertga olib borar. Yaxshi, mana konsert zo'r, odam ko'p bo'ladi, gavjum bo'ladi. Yaxshi, mana konsert. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя. Ey, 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 yo'q, ey, konsert kino bo'lmaydi. Ey. Qayerga borsin? Kutubxonaga borsin, bo'ladimi? Kutubxonada. Oq atir gullar. Voy, o'ling, bo'lmaydi, adasi. To'g'ri, kutubxona bo'lmaydi. Nimaga bo'lmaydi kutubxona? To'xta. Nimaga kutubxona bo'lmaydi? Voy, bo'lmaydi, adasi. Yo, sen nimani o'ylab kutubxona bo'lmaydi? Bo'lmaydi.